xo'sh keyingi savol e'tibor berasiz bu yerda ham xuddi bunday berilgan moslashtirish berilgan bu kitoblarda bor bunaqa savollar cambridgeda uchramadi-yu, lekin boshqa kitoblarda bu savollar bor xo'p qarang bu yerda biz nima qilishimiz kerak ya'ni romni ramni ta'rifini bilishimiz kerak shu tarif bularga mos tushadimi yo'qmi bilishimiz kerak ram deganimiz bizada tezkor xotira random access memory rom degani bizada doimiy xotira read only memory eydi bios deb aytamiz qarang bu yerda tarixni o'qiydigan bo'lsak asosiy plataga biriktirilgan bo'lib joriy vaqtda foydalanayotgan dastur va ishlayotgan hujjatlarni o'zida saqlaydi e'tibor berasiz bu nimaga taalluqli ya'ni man o'quvchilarga shunday tushuntiramanki svet o'chdi sani yozib turgan narsang сохранить qilmaganeding qayerda deyman o'chib ketadi qayerda u asli o'chib ketadi qayerda turuvdi u u turgan edi ram ya'ni bizani teskor xotiramizda turgan edi birga b ni beramiz xo'sh kompyuter yoqilganda ishga tushishi uchun ko'rsatmalar saqlaydi bo kompyuterni yoqqan paytinizda tittib ovoz chiqadiyu e'tibor bersangiz klaviatura mishkani lampochkalar anaqa veth bir bir yonadi ya'ni bios hammasiga signal jo'natadi ishlayapti i̇şte, yoki yo'q ya'ni kompyuter yoqilganda ishga tushish uchun ko'rsatma saqlaydi bu rom bizada bo'ldi nima bir b ikki s degan variantimiz bormi var bizada ikkita variant bor e'tibor berasiz bu variantlarni olib tashlaymiz bizaga kerak emas endi bir b ikki s faqateni biz a bilan yni to'g'ri topsak bo'ldi xo'sh uchni o'qiyapman ma'lumotlarni saqlash uchun foydalanilgan foydalaniladigan kompyuterga usb orqali ulanadigan qurilma e, fleshka bor masalan yoki bo'lmasam e, hmm. nima deydi uni hab har deymizku biz qattiq disk unaqasi ko'chmanchi kus, yuradigan disklarimiz ham borku shuni biz tashqi xotira deb ataymiz mana bui uchni aga beramiz va to'rt qoldi elektr energiyasiga bog'liq bo'lmagan holda ishlovchi tashqi xotira -kha Yani, bu endi qo'lizdagi disk diskea bu ham fleshka bo'la oladi ikkilamchi xotira boshqa xotiralar bular va mana bu bizada qolib ketdi os endi bu yerda ataylab chalg'itish uchun qilingan bu yerda e'tibor berasiz d variant qatnashtirilgan joylar ham bor mana mana aa, bu, bundan oldin savol ham ko'rgandik beshta moanga tarifga to'rtta ta'rifga beshta iborani e, qo'yib qo'yyapti siz shuni ketmasligimiz kerak manimcha tushunarli bo'ldi javobimiz demak bizada de bir s bir b ikki s uch a javobimiz a bo'libdi to'rt ye xo'sh keyingisi moslikni o'rnating bu yerda ham xuddi shunday youtube monitor facebook instagram telegram e'tibor berasiz beshta bu yerda esa to'rtta p muloqot munozara va narsalarni joylashtirish uchun platforma deyapti ho'p Uh, bu yerda uh, biz bilishimiz kerak bo'lgan narsa e'tibor bering uh, buni saytni anaqa uh, ijtimoiy işte, tarmoqni bilishimiz kerak va <laughs> uni tarifini bilishimiz kerak xo'sh turli jarayonlarni video yozuvlar joylashgan eng yirik video rolik sayti uh, buni so'zsiz hamma biladi youtubeligini ikki a bizada mana bu javob ketdi mana bu javob ketdi xo'sh endi bizada qolyapti xo'sh ikki a 2A bo'lsa ikki a bu yerda ham bor ikkiyrd ham bor endi suhbat va tadbirdan olingan o olingan lavhalardan iborat fotoblog bu endi ko'proq to'g'ri tushadi nimaga instagramga yo'q instagramda instagramga endi hech bir ijtimoiy e, tarmoqda uchramaydigan bir telegramni maxsus o'zini funksiyasi bor so'rovnoma o'tkazadigan mana shu ключевой слово sizga telegramni topib beradi rasm va turli tipdagi fayllarni almashish imkoni mana bu ham fayllar almashish imkoni bor beruvchi hamda so'rovnomalar o'tkazish mumkin bo'lgan platforma bu to'rt yeni beradi bizda qarang bir bir topmadikku ikki a, top a bor uch d bor to'rt ye bor mana ikki a uch d to'rt ye bir o'z o'zidan qolyapti sga facebook muloqot munozara va nashrlar joylashtirish uchun platforma facebook bizada ishlatilmadi e'tibor bergan bo'lsangiz monitor bechora qolib ketdi mana javobimiz shu variant bo'ldi bir s ikki uch t to'rt y xo'sh smmni internet tarmog'ida harakatlantirish bosqichlari ketma ketligi to'g'ri keltirilgan qatorni aniqlang smm deganimiz bilamiz social media marketing ijtimoiy işte ma media marketing bunda hozir bunaqa odamlar уже oramizda bunaqa kasb egalari ko'payib ketdi bundan to'rt besh yil oldin yo'q edi hozir juda ko'p ko'payib ketdi bunaqa kasb egalari endi ular uh, birinchi odatda nima qiladi o'zi hamma ham oldiga bitta ish qilishdan oldin nima qo'yadi bizni hozir qilayotgan ishimiz maqsadimiz attestatsiyadan o'tishmi ha maqsadimiz aniqmi da maqsad aniqlaymiz birinchi o'rinda attestatsiyadan o'tish shunchaki borib test yechib kerish emas demak birinchi maqsadimiz at o'tishak maqsadni ma aniqlaymiz to'rtni yozdim endi shu joyda variantdagi bitta qarasangiz to'rt degan javob hech qayerda yo'q birinchi bo'lib uramiz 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 o'z o'zidan to'rt ikki besh bir qoldi uch qoldi faqat buni biz tekshirib qo'ysak bo'ldi xolos ikki maqsadni audoi aniqlash to'g'ri besh ijtimoiy media marketing uchun platforma tanlash to'g'ri bir raqobatchilarni o'rganish to'g'ri va uch qiziqarli takliflar to'g'ri javobimiz aniq bo'ldi keyingi savolga o'tamiz xo'sh ma'lumki o'nliksan sistemasidagi tog' sonlar barcha pozitsion sano sistemalarida ham toq son bo'ladi shunga ko'ra yigirma kiryapti e'tibor bering to'pirchaq qavus va qirq bir oraliqdagi barcha toq sonlarni yig'indisini hisoblang barcha sonlar beshlik son sistemasida berilgan tushunarli mana bu yigirmani ham biz beshlik deb qarashimiz kerak qirq birni ham beshlik deb qarashimiz kerak xo'sh sonlarni berilganni topishimiz kerak a e'tibor bering yigirma beshlikda turibdi qirq bir beshlikda turibdi nolinchi birinchi beshning birinchisi besh ikkiga ko'paytiramiz o'n beshning xo'sh beshning birinchisi besh ikkiga to'rtga ko'paytiramiz yigirma xo'sh beshni bir nolinchisi bir birga bitiramiz bir bu yigirma bir ekan ya'ni bizni on sistemamizda o'ndan o'n kiradi yigirma birgacha yigirma bir, bir kirmaydi tog' sonlarning yig'indisini so'rayapti tog' son deganda biz qoidasi bor ikkiga bo'lganda qoldiq bir chiqishi kerak ya'ni o'n bir o'n uch o'n besh o'n yetti va o'n to'qqiz yigirma bir kirmaydi chunki bizada yarim oy qavoz shaklida berilgan hammasini qo'shib chiqamiz o'n birga o'n uchni qo'shsak munaqa qilaylik mana bu ikkavi o'ttiz bo'lar ekan mana bu ikki am o'ttiz bo'lar ekan oltmish oltmishga o'n uchni qo'shsak yetmish besh